James Cameron O'zbekistonda prezidentga uning va'dalariga yangiliklar bo'lishiga, korrupsiya va monopoliyaning jilovlanishiga, tizim o'zgarishiga odamlarda ishonch tobora so'nib boryapti. Nega bunaqa bo'lyapti? Endi juda ham oddiy buni javobi. Masalan, Mirziyoyev kelgan paytda mutlaq aksi edi. Hamma ishondi. Juda katta va'dalar berdi. O'sha odamlarning ko'zida ajdaho bo'lib turganlarda hammasini bir, mana bu bular bunday deb aytib hammasiga ot qo'yib chiqdi. Kallamushlar, qon ichganlar, Stolbani qamaydiganlar, boshqa boshqa odamlar gurillab shunday haligi ishonchini ko'rsatdi-da. Ammo lekin ko'rdiki, ko'p narsalar o'sha quruq va'daligicha qoldi. Bu yoqda boyagi chetdan kelayotgan pullar ham hammasi yana o'sha eski boyagi poradan bo'kib ketgan amaldorlarga qarab ketdi. Berilgan va'dalarda hammasi suvga oqib ketdi. Odamlarda hayotida, masalan, to'g'ri, markaziy deylik, shaharlarda qandaydir o'zgarish bo'lishi mumkin odamlarda hayotida. Ammo lekin uzoqroqlarda shu narsa bo'lmadi. Adolatsizlik to'xtamadi. Adolatsizlik yana yomon bo'lib, yomon bo'lib ketyapti. Bu narsa albattaki o'sha noroziliklarga olib keladi va bugun kim bilan yakkama yakka gaplashsangiz, masalan, men juda ko'p odamlar bilan yakkama yakka gaplashaman. O'zbekistonimizdan ham ko'p odamlar hammasi ochiqdan ochiq aytadi, bo'ldi, biz ishonmaymiz. Oddiy bir oddiy odamlar ham ya deydi, bu kalifdan battar deydi. Ko'ryapsizmi? Lekin men bunga ogohlantirib 10 martalar aytganman. Ozodlik radiosidan ham aytgan edimki, Jalol Mirziyoyev, shunday vaqt keladi, odamlar sizni bir tiyinga olmay qo'yadi. Karimovni soyasida qolasiz. Ana shunday bo'lmasligi uchun Karimovni siyosatiga baho berish kerak. Karimovni o'ziga baho berish kerak. U siyosatni o'zgartirish kerak. U Karimovni komandasidan voz kechish kerak. Bo'lmasa, tamom. O'sha Karimov ulug'lanadi. Siz bir tiyin bo'lib qolasiz, yelkangizga karev minib yuradi doim deb aytganman. Mana shunga kelyapmiz hozir. Endi buni faqat men emas, ko'p boshqa odamlar ham shunday aytishi mumkin, hamma aytishi mumkin. Chunki bu oddiygina, judayam oddiy, 2 kere 2 4 deganday narsa. Endi lekin ular 2 kere 2 5 deb tushunadi. Balki matematik jihatdan, geografik jihatlarda uni 5'likini hem ispatla berişer 5'ti. Lekin aslında 2 kere 2 4 bana şu aldıngi kattal siyasetke bahasını beriş kerak idi. Yani şimdi bayağı bunun işanç kaytadan ildi zatıp hazır neticesinin hasılını, samarasını berir idi. Min yapsız. Alex Antonio Jangrega AQSh fuqaroligini olganman. 2019 yil ko'p davlatlarni aylandim. Juda faxrlanaman. Chetga chiqqanda zo'r hurmat qilishadi. Lotin Amerikasida ham, debdilar. Albatta, o'sha bu narsa pasportda, hamma pasportlarda, hamma mamlakatda pasportda yozib qo'yibdi o'z fuqarosini qayerda bo'lsa ham himoya qilamiz degan. O'shanga bog'liqda. Hakikaten mesela bitti adam bir joyda bir ahol geçişse şunu to prezident geçe aralaşadı. Amerika prezidenti geçe aralaşadı. Sabık prezidentler geçe aralaşadı. Şunu op geliş. Mahsus samolyotlar berişadı, barışadı, gelişadı, barışadı, gelişadı. Uşu adamı bari kutkarıp gelişadı. Bizde Rusya'da ne oluyor Uzbiler? Uzbiler takdiri bilen hiç kim kızıkmaydı. Aynı bitta yarim borishi mumkin, ammo lekin Rossiya olib deylik, Rossiyada shunday olib qamab qo'yaversa yoki nohaqdan urib so'kib qamasa, pulini bermasdan tupikka qo'yib bosha qilib qamasa, hali men shu paytgacha biror marta ko'rmadim, O'zbekiston biror marta nota bergan bo'lsin. Yeshu Tojikiston berdi bir marta, Tojikiston qarang. Shular bir marta o'zini odami uchun Rossiyaga nota berdi.
Lekin O'zbekiston umuman qiziqmaydi. O'sha yerda o'lib ketadimi, boshqami, tobuti kelsa bo'ldi. Mana shunaqa. G'olib Tursunov, sizni shogirdlaringiz bormi yoki farzandlaringiz sizni ishlaringizda davom ettiradimi debdilar. Men farzandlarim davom ettirmasa kerak. Chunki turli sohalarda nima qilishgan, meni sohamdan ketmadi birortasi. Balki yaxshidir bu. Ama lekin shogirdlarimiz anchagina bor, mana o'zlaringiz ham ko'rib his qilsangiz kerak. Yaxshi-yaxshi yigitlar juda ko'p, shular ustoz deydi, biz ham pulimizdan kelgancha maslahat beramiz. Mana bunday, mana bunday, mana bunday qildi. Faqat iqtisodiy qo'llab-quvvatlashimiz qiyin masala. Ilgari bo'lganda mayli qo'llardik, qo'llaganmiz ham ilgarigi ko'plarni. Hozir pensiyadamiz. Shuncha iqtisodiy tomondan ularni qo'llashimiz qiyin, ammo ma'naviy jihatdan qo'llab turamiz. Oybek Madaliyev: Salom, BBC'ni aytishcha Rossiya Xitoyni dastagini oldi. Nima bo'ladi endi? Aynan so'zimiz boshida shuni ham aytdik, hali Xitoy Rossiyani qo'llaganligi, lekin hali ham Xitoy kelib Rossiya uchun urushadi degan emas bu. Xitoyga ayyor ular. Hozir Xitoyda o'zining ham muammolari bor, hali Tayvanda, Hong Kongda, boshqa yerlarda o'sha nimasi bor, muammolari bor. Shularni nima qilyapti? Xitoyda o'zi hech qachon hozir Amerika bilan kirmaydi. Amerikaga qarshi boyagi Shimoli Koreyaga o'xshagan birortasini nima qilib qo'yishi mumkin. Rossiyani himoya qilib urushga kirmaydi. Buni Putin ham yaxshi biladi, juda yaxshi biladi. Faqat unga endi qo'llov kerak. O'sha tomoni. Ammo lekin kirganda qachonlardir kirardi. Qarorni ololmayapti. Ikkilanib turibdimi? Demakki bir kun adashib kirgan taqdirda ham boshiga balo bo'ladi. Shuni menimcha his qilyapti-da. Eronda ham diktaturani dedilar. Endi Eronda diktaturani eng yalgisi-ku, dahshati Eronda-da. Eng yalgi dahshatli diktatura o'sha yerda. Qani u millatlarning eng kattasini birortasini tanqid qilib ko'ring. Siz dunyoni qayerdan bo'lsa ham ular ushlab keladi, o'limga hukm qiladi, fatvo chiqaradi. Shu mamlakatda sizni borib o'ldirib keladilar. Ichkarida ham mana talabalar bir namoyish qilyapti, nima bo'ldi? Qancha talabalarni bular osdi. Qanchasini otib tashladi. Bu yerda ham faqat u yerda prezidenti o'yinchoq boyagi nimalarni qo'lda. Oyatullohlarni qo'lda. Shu bu yerda eng diktaturaning eng yomon ko'rinishi, eng ashaddiy ko'rinishi u yerda totalitarizm.